Do'stlar, mana ikkinchi seriya 12 million so'm. 12 million desam buni. 12 million. Gap yo'q mana. 12 million so'mdan orqa ketlar, onajonlar. Barakasini bersin, aka. Bobo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yana olib chiqdingizmi mol? Mol olib chiqdingizmi? Mana shu ikkovi. Nechi puldan ekan? 9 10. 9 million so'mga 10 million so'm. Bobom ko'rganlar layk bosib, obuna qilib qo'yinglar. Layk обязательно bo'lsin. Gap yo'q mana. Xot tagorniga, xot chiqqanga borib, layk bosib qo'y. Gap yo'q. Bu nechi pul qilyapti bozor? Bilaman. Ha. 8 million 200 qil. Unisinichi? Buni 9 9 qilyapti. 9 qilyapti. Gap yo'q. Barakasini bersin. Mayli. Charchamang. Ikkovi nechi pul qilyapti? Bularni yaxshilab olib qo'ying. Olin, olin. 19 deb Aka, g'inojon nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 10 million so'm, gap yo'q mana. Yo'q. Mana 10 million so'm deyapti ekan, arqa ketlari. Mol mandan qochyapti, man unga yaqinlashgan sari. Barakasini bersin, aka. Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 11 million so'm deyapti. 11 million so'm deyapti ekan mana, do'stlar. Mana arqa ketdan mana. Bozorda o'tirib, uyda o'tirib bozorda ko'rgandan ko'rasiz, akalar. Layklarni bosinglar. Bozor nechi pul qildi, aka? 9 million 400 ga bermadik. 9 million. Texa, texa. 9 million 400 ga bermabdilar, gap yo'q. Barakasini bersin. Charchamanglar, aka. Aka, nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. Gap yo'q. 9 million so'm mana g'inojincha. Aka, kanal uzatdimi? Sardor Uz. Yana nechi pul deyapsiz? 12. 12 million so'm, gap yo'q. Bozor nechi pul qildi? Nechi pul qilyapti? Har xil qilyapti ekan. Arqa ketlari. Jiyanchamiz to'qqizchasi, g'inojinchasi. Ha? 9,5 ham qilyapti, gap yo'q mana. Aka, nechi pul ketdi? 8. 8,5 oldingiz. Gap yo'q. Sardor Uz. Sardor Uz. Ha, ko'ramiz. Sardor Uz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Aka, rahmat. Gabretto bor. Nechi pul ulan shu gap aytamiz? 2 nechi pul ekan, aka? 10,5 ga beramiz. 10,5 ga beraverasiz, aka. Gabret 500. Gap yo'q, mana 10,5 ga berar ekanlar akamiz. Necha oylik bu, aka bu? 5 oyga o'tdi, 5-oyga. 5 oyga o'tibdi ekan o'zi, do'stlar. Mana anaqa ketlardan ko'rsatamiz. Aloqa qoldiramizmi, aloqa? Mana do'stlar, aloqa ayting qani? Aloqa aytib bo'larki, baribir qiziqqanlar. 99lik Aha. 236 07 32. Do'stlar, qiziqqanlar aloqaga chiqib, akamiz bilan narx-navolarni kelishib olib ketishlari mumkin. Dastlabki chidamas lekin, shuni ham aytib qo'yaylik. Dastlabki qilib bermaysiz, olib ketadilar o'zlari, to'g'rimi? Ha, Gap yo'q. Mashinam bor lekin dastlabki ham qo'shsam olib beraman. Ha, dastlabki qo'shib bersanglar olib berar ekanlar. Gap yo'q, akam. Charchamanglar. Amaki, nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 10 million deyapti. 10 million deyapsan? 8,5 so'rab. 8,5 so'rabdi ekan bozor. Mana arqa ketlari bo'ladigan bo'lsa. Gap yo'q, amaki, barakasini bersin. Do'stlar, mana g'unojin. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz, aka? 10 million. 10 million so'm deyapti. Gap yo'q. 10 million so'm. Bozor nechi pul qilyapti, aka? 9,5 qoldi. 9,5 million so'm qilibdi ekan. Mana arqa ketlardan ko'rsamiz. 10 xo'sh. Rahmat. Nechi pul deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. Aka, nechi pul deyapsiz? 24 deyapti. Shuni. Yo'q, buni ikkalasi. Ikkalasi 24 bir joyga. O'shandan 1 million 21,5 so'rayapti. Donasi nechi puldan tushyapti shundan? 1 million Buni 11,5, buni 10 so'rayapti. 12. Ya. Buni 10 so'rayapti, buni 11,5. Ha, buni 11,5, buni 10 so'rayapti ekan, do'stlar. Gap yo'q mana, do'stlar. Rahmat, aka. Hoppa. Nechi pul ekan, aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? 13,5 kami bor. 13,5 kam bor. O'zimiz O'zimizda 5 oylik. 5 oylik buzovcha ekan mana, gap yo'q. Mana. 13,5 deyapti akamiz. Bozor nechi pul qildi, aka? 12,600. 12,600. 12 million 600 so'rabdi ekan, gap yo'q. Rahmat, aka. Sardor Uz. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz, aka? Men 13 deyapman. 13 million so'm deyapsiz, ha? Buchi nechi pul ekan, aka? Assalomu alaykum. Qanday? Bular 11,5 bozor so'rayapti. 11,5 bozor so'rayapti. O'ziz O'zim 13 dan deyapman. 13 dan deyapsiz, ha? Gap yo'q. 11,5 ga qo'shsa beraverasiz, ha? 11,5 qo'shsa beraveramiz. 11,5 ga tushmaysizmi? Mashina bilan o'tib berishimiz ham mumkin. Ha, gap. Charchamang. Xo'sh, do'stlar, aka nechi pul ekan mana? Boqma o'rnozim. Yarimga. 10,5 deyapsiz. Bozor nechi pul qilyapti? 9 million 200 qilibdi ekan. Do'stlar, bozor o'zlari 10,5 deyapti ekan. Barakasini bersin. Aka nechi pul ekan qulonjillar? Assalomu alaykum. 13 million so'm, bunisichi? Bu ham 13 million so'm mana gap yo'q. Do'stlar, mana aksiya ketibdi ekan. Aka nechi pul ekan mana? 13 million so'm. Qarochani nechi pul deyapsiz aka? Nechi pulga? 10,5. 11,5 sotibdilar do'stlar, gap yo'q mana, barakasini bersin, mana narx navolarni solishtirib olishlaringiz mumkin. Xo'sh, nechi pul ekan aka, assalomu alaykum. Narx 14 13. Gap yo'q. 13 million so'mlik, 14 million so'mlik. Gap yo'q. Xo'sh, do'stlar, g'inojinlardan uzoqlashmagan holatda 24 mingni oling. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'lyapti aka? 14 deyapti. 14 million so'm deyaptilar mana. Hoppa, arqa kitlari. Bozor nechi pul qilyapti aka? 12 so'rayapti. Bozor 12 so'rayapti, ha? Gap yo'q. 12 so'rayapti, 12. Nechi pul bo'lsa beraverasiz? 12,5 bo'lsa beramiz aka. Gap yo'q, barakasini bersin aka. Bu nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. 20 million. 20 million so'm. Hali tug'magan. Nojinchi. 2 yosh bormi? 2 yosh bor mana. Bozor nechi pul qildi aka? 15-700 so'rayap bergan. 15-700 so'rab bermadi. Gap mana. Do'stlar, bo'g'iladigan xunochun. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka? Buni ikkalasini bittasini 17 deyapman, bittasini 13 kami bor. 17 13. kami bor. Kami bor deyaptilar do'stlar mana. 17 million so'mlik, 13 million so'mlik. Arqa kitlari mana. Arqa kitlarini ko'rsatamiz. Bozor nechi pul qilyapti amak? Bolasini 15,5 so'ralyapti, bunisi 11,5 so'ralyapti. Gap barakasini bersin. Aka assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? 13 deyapmiz, kam bor aka. 13 million so'm kami bor. Bozor nechi pul qildi? Bozor 12,5. 12,5 qildi ekan bozor. Do'stlar, gap yo'q, barakasini bersin. Aka nechi pul bo'libdi ekan? Brat, assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? Sotilmayapti, olinibdi chog'i. Sotilgan chog'i do'stlar. Mana baraka jarayonlari kelib qoldi. Sardoruz. Qaysi kanal? Sardoruz. Ha. Bo'lmaydi. Nechi pulga ketyapti mana barakamiz? Boshqa mollardan men qo'l ochtirdim. Bugun shu bitta bir 1100 ga 14 bo'ldi. Nechi pul oldingiz? Sotaveryapman. Men sotyapman bu yoqqa. Nechi pul sotyapsiz? 13 million 800 so'rayapman. 13 million 800 so'rayapti ekan do'stlar, gap yo'q mana. 13 million 800 mana onajon. Ketar. Gap yo'q. Barakasini bersin. Do'stlar, mana do'stlar, mana bozorimiz. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosinglar. Endi biz sigir bozoriga yo'l oldik. 3-seriyada chiqadi sigir bozorimiz. Gap yo'q. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.